Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli Gulnarek obunachilari, bormisizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, bugun Xorazm viloyati Yangiariqdamiz, yurtdoshlar. Tandichilar elatindamiz. Xudo xohlasa, Abror akamizning xonadonina tashrif buyurdik. Bu yerda trendda turgan tandirlarimizni, xudo xohlasa, bir qator narx navosini, qanday xususiyatlari bor, qanday qulayliklari bor, доставка lari, hammasini gaplashib o'tamiz. Xudo xohlasa, videoni oxiriga ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Gulnarek obunachilari. Bugun bizga kelibdi ekanlar. Tandirlar bilan, zamonaviy tandirlar bilan tanishtirib, bir yandan xalqimizga qanday qulayliklar borligini tanishtirib o'tamiz hozir bir yandan. Xudo xohlasa. Videomizni oxiriga ko'raverasizlar, yurtdoshlar. Bo'lmasa boshladik. Qani, Abrorbek aka, qaysidan boshlaymiz xudo? Shundan boshlaymiz. Ulusidan boshlaymiz ava. Aha. Bu 80lik размер da aytiladi tandirimiz. Bunga non yapılsa 12-13 churak non ketadi. Ikki yapıp olganda 25 churak non chiqarib beradi bu bir o't yaqqanda. Somsadan 150-160 somsa ketadi bunga. Üstündeki vajlari yine tandıra qo'shib qo'yadigan vajlari, tavoqi, yine közəsi, ullu 3 litrlik közə, somsa kasa kasası, rapidəsi, çolpusu somsalardan, somsa kradonu, stek pişiradigan setkasi hamma vaji tandıra komplekt içində бесплатный boradi. Qo'shib beriladi. Qo'shib beriladi. 80lik tandırımızın narxini aytib o'tamiz. Bu tandırlar 2 milyon 200 ming so'mdan. 2 million 200 ming so'mdan. Ava. Aha. Var mı Bu tandırlarımızın bu narsa tayyor narsa. O't Ava, yoqish, shunday bu narsa. tayyor pishgan tandır bargandan doğru şərəvəsindən mayına vurub baramiz mana. Bargandan doğru xəmirini qarıb qoysalar, yanımızda durub nandan yapıb ala verədilər. Ha, shu yerda Xamir, ava. ko'rsatib ham berib ketsangiz bo'ladi. Şu məsələn xəmirini qarıb falan vaxtda qarıb tayyor etib dursalar, baramiz pətini yapıb ana pulunu bərə verədilər buna. Ana. Gullan patirda yopadilar, bo'ldi. Ava. Ana, Tandırlarımıza 1 yil garantiya. Ha, garantiyasi ham bor. Ava. Bargandan keyin nan yapqan arkasından kəsək gəlib, içi ya partlab, bir gəp tapsa, telefon vuradılar, barıb tandırını ondan da almaşlab bərəmən. Evet, Bir illərdən dostlar. tandır mənim hesabımda duradı. Bir yil garantiyasi Bir yil bor. garantiyası var tandırlarının. Bu hamşı ilə 80lik, bu hamşı razmerdən, bu hamşı razmerdən. Ha, bu ham shu razmerdan. Mazakələrindən kimə neçə sveti, neçə makul olsa, telefon vurub seyləsə, şu svetdən vurub aparıb bərəmən mazakəsinə. Xohlagandir Xohlagan, rangidan, ava, xohlagan svetidan. rəngindən, svetindən vurub aparıb bərəmən. Masalan, ko'p yurtdoshlarimizda savol tug'iladi. Masalan, брендовый somsaxonalari bor, столовой lari bor. Yurtdoshlarimiz bor, bilsangiz, Abror aka. Shular masalan yozib bering degan. Yazıb ham bərəmiz ona. Ava. Məsələn, somsaxananın adımı, üzünün adımı, navu desəm, yazıb xoşlayatıb çizib bərəmiz. Ha, bular ham yozilib beriladi. Ava, o ham yazıb bərilədi. Şu mazakənin üstünə yazamız. Bular ana shu, bular ham hammasida, yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek, ana shunday somsa qirg'ichlari, rapidalari, блюдо lari, ana nelar hammasi qo'shib beriladi, xudo xohlasa. Közəsə İçində mənə ullu bo'ladi. közə, 3 Ko'zasi. litrlik bala. 3 litrlikmi bular? 3 litrlik bala. Bu onu bir xocalıqını Tunça şorub ətkəndən keyin doydurub bilədi. Yetadi. Ava, əvvəl kiçidən bəri dedik, hozir indi ulluğa Buni özgərtirdik. buni endi ko'za somsani buning setkalaridan bor ekan Ava, ichida. bu setkani otni yaqadilar, non yapib bo'lgandan keyin bitta jo'g'atib turib, Ava. ustida turaveradi bu yana. Shunda qo'yadilar, ichiga kirgizib, içində duraveradi bu yana. Simi qangradilardan qo'yib, içine vəcdən saladilardan, xalata pəstində qoyadı bir zaman. Keyin jo'g'ni atchak bo'lsa ustuna o'tiradi. Ana. Ajratib, Ana, yurtdoshlar. bir yandan ketaveradi. Ko'zalardan bor, lava kasalardan bor. Bular Somsa kasa bu. Bular somsa kasa deyiladi. İçine vəcdən xəracatını salib turadidan, xəmirini yapıb, xalata setkada xalata tandır yapaveradi. Ha, o'zini yapsa ham Ava. bo'ladimi? O'zini. Duruzib Xohlasa bilsa, setkaga qo'ysa bo'ladi. Xəracatını azroq salsa duradi. Doldurub salsa durmaydı, kütərmir xəracatı. Ko'tarmaydi. Ava, ullu kasadan. Ayollarimiz, opa singillarimiz yaxshi tushunadi. Üstüne birisini qo'yadi, mana ichidan qo'yadi sho'rvani. Ne blюдоlarimiz ham ullu blюдоlardan. Блюдо larimiz ham katta ekan. Katta blюдоlardan aynan. Bular hammasi bonus hisobida qo'shib beriladi. Qo'shib tandirga yurtdoshlar. qo'shib beradigan vajlar Bir bo'ladi. qator ko'raverasizlar, osti qang'iltirdan. Bular qang'iltirlardan ham yaxshi bular. Unda chirish, unda Yo'q, bu nijoy kabi bunda. Zanglar. Yo'q, bu zanglikdan toraman nijoy kabi. Aksiyonli listan bu. Bu zanglamaydi bu. Zanglamaydi. Narsadan garantiya unga. Осыны yaxshi, bular hozir qulaylik taraflarini ham aytib o'tadigan bo'lsak, 4 dona digirchaklari qo'yilgan maxsus o'zi. Yana tormozlari ham bor ekan. Ko'rib turganlaringizdek, yurtdoshlar. Tormozlardan bor. Xohlaganingizga olib borib ukolomiyalarga joylashib qolishi mumkin. Tormozlarni bosib qo'ysangizlar bo'ladi. Ikki adam doğrumu nimalab xalayını ötürüb nanı yapıp alaveradi. Hem şu anda yana bir narsa olib o'tayli, aytib o'tishim kerak. Bu tandırni diametri 1.3. Tandırni zakaz edecek vaqti kapısını ölçəb, Kapı 1.5, 1.10 bo'lsa o'tadi. Tandırni zakaz etib turib, borgandan keyin kapısı 90 sant bo'lib turib, ey ketaver kapımdan o'tmadi bu dedilar barsak ko'p yere. Shuning uchun eltinni aytib o'ting. Hozir kapıdan şu o'tsa eshikdan o'tadigan bo'lsa, shunga qarab aytsin-da tandırni zakaz. Telefonda biroq so'rasam aytaman tandırni. Ichki kapıdan aytsalar Zakaz o'tadi. bo'yicha ham ishlayverasiz. Ava, zakaz Zakaz bo'lsa bo'yicha. ishlayveramiz, ava. Ya kirmay qolsa boshqa ne bo'lib o'tiradi-da, shuning uchun Shu telefon vaqtida qilib aytib hozir tunda. Olib boramiz ko'p yere, kapıdan o'tmadi bu akit dedi. Men mesela Beruniya ya 4 kilo borib qaytib hech tandırni olib To'g'ri shuncha aytasiz, vaqtimiz to'g'ri ketadi bizani. Aha. Bularimiz nechalik ekan? Bu Bular ham 80lik. Bular ham 80lik. Bu 80lik, bulardan bitta pastroq Karıllıdan bu. 80lik. Shu sig'adi ishini, lekin ya bu kaltaroq naya udobniydan bu. Keyin bu yetmasa, bu udobniy Karıllıroq shuna ketadi bunga. Ana, Endi to'g'ri. 70liklarga keldik yana. 70lik bular. Bular 70lik tandırlarimiz. Bunga non yapsalar 10-11 cho'yak non ketadi. 2 yapmaganda 20-22 cho'yakdan chiqaradi bu bir o't yaqqanda. Somsadan 100 somsa ketadi bunga. 100 somsa 100 ketadi. somsa 110 somsa yapilib turibdi bunga. Yaxshi. Buni ham ichida shu o'zlari bonus buni ham. Hammasi qo'shib beriladi. Bu ham qo'shib Ko'rib beriladi. turganingizdek, asta ranglari o'zgarib boradi yurtdoshlar. Xohlasangizlar bir xil svetdan, xohlasangiz ana shunday aralash svetlardan ham qilib beraverasiz Abror aka, to'g'rimi? Mazakasinin farqi yo'q. Aralashtirib. Mazakasinin farqi yo'q. Bumiz nechalik? Bu ham 70lik. Ikkisi 70lik. 70lik bular. 70lik. Bahosini keladigan bo'lsa 70liklarning bahasi 2 milliondan. 2 million so'mdan. Bular 2 milliondan 70liklarning bahasi. 2 million so'mdan. Yana telefonda Dastavkasi kelishaveramiz. hammasi ichida. Dastavkasi Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab mut dastav, bесплатный. Olib borib shu o'zlari bilan tushirib beramiz. Bir so'm pul olinmaydi. Viloyatlardan so'rasalar, ana dastavka puli qo'shiladi viloyatlarga. Sal ustidan qo'shiladi. Ava, ustidan dastavka puli qo'shiladi. Ana mashinamiz yo'q. Ana dastavka ettiramiz Isuzu'larda. Bular 70lik dedi zaxir. Bular 70lik ava. Ama eng kichkinasi bor bunda. Kichkina variantlardan bor ekan. 60lik. 60lik. Bu tandırlarimiz 60lik. Bunga nan yapsalar 5-6 çörek nan yapıladi bunga, katta nandan. Bir o't yaqqanda 10 çörek chiqaradi. 10 cho'rak chiqadi. Somsadan 50, 60, 70 ada yapib turibdilar bunga ham somsani. Bu yana kichkina tandir bo'lsa ham yana shu ulug' tandirga qo'shib beradigan o'zlar, bunga ham shu o'zlarni qo'shib beramiz. Bu 70lik tandirimiz 95 bo'lsa kapısı o'tadi. 95 bo'lsa. Ava. Bular 80lik kapılardan o'tadi. Bemalol o'tadi. Ava, 80 santimetrlik kapılardan o'tadi. Shunga e'tiborli bo'lib, telefon uzak vaqti bu hamina Xalaslar ham qo'shayotib har xil narsadan urib beramiz. Xalaslar bir xil sari. Aralashtirib ham urib beraveradi, ana shunday etib xohlasangiz bir xil. Agar xohlasa polniy mazaka qilib ber desa ham qilib berasiz. Uni ham qilib beramiz. Polniy, hamma mazaka qilib. Lis qo'yilmaydi, karushdan qo'shayotib terib, keyin ustidan mazaka qilib, seli mazaka etib beramiz. Ana. Buni xohlasalar ham buni bo'yab ham beramiz lisini. Bu sarg'a qo'shib, sap-sari bo'lib turadi endi. Ha, lisni bo'yasa ham bo'ladi sirtida. Lisni ava, ustidagi lisni ochsalar, kraskada kompressorda bo'yab, qarami go'kmi, masalan, go'k bo'lsa, go'k mazaga qo'shadigan svet turib beramiz. Xolasa gul qistir deydi, xolasa gulsiz, xolasa yana bir narsalar chiz deydi. Bunga mina sari svet ursak, sap-sari oltin nim bo'lib turadi ham bir xil bo'lib. Zakaz yurtdoshlar, Abror akamiz aytib o'tganlaridek, xohlasangiz bu sveti yoqmasa, ukadan shu o'rni bir rang berib ber, boshqacha dizayn kirgizib ber desangiz ham, shu Abror akamiz zakaz bo'yicha ishlab beraveradi. Aytib o'tyotir akamiz, uyingizga zakaz berajak bo'lsangiz, endi hamma yerda ham keng yerda turmaydi. Eshigingizdan kirishni aytasizlar deydi. Zakaz berib, masalan, uyingizga olib to'g'ri zakaz bersangiz, ana shu tandiringizdan ovotirman men. Uyingizga borib siymay qolsa, keyin bo'lmaydi u. Shuning uchun zakaz berishdan oldin kirgizadigan yerlaringizni aytasizlar Abror akamizga. To'g'rimi Abror aka? Ha, shuni o'tirib. Ha, bu narsalar og'irdan bu. Kattalar 300-400 kilo chiqadi. Bera borgandan keyin ko'tarmagan odam topilmaydi. Shuning uchun aytamiz, odam 2-3 odam o'tiradigan yer bo'lsa, odam to'g'ri. 5-6 odam bilan borib bilman axir bu. O'zingiz borsangiz, o'zingiz borasiz. Ha. Tushirib, narsa bana o'tiradigan bo'lsa, odam bo'lsa, hoppa ko'tarib o'tirib beramiz. Qarashib. Hammasining ko'rib turganingizdek ostida digirchaklari bor. Ya'ni tormozlar bor. Tormozlar ham bor yana. Himalandan keyin tormozni urib qo'yadi, turadi bir joydan yapchaq vaqtda. Turaveradi. Hammasida bor axir. Hammasida bor. Xalayanni o'tiradidan nonni yopib olib ketaveradi, azim ustidagi vajlar tushmasin, himalanadi. Evet, tushib ketmasin, ehtiyot bo'ling. Yurib, himalab toshlar yig'ishtirib, xohlaganingizda navesning tiyini olib borib qo'yasiz, bo'ldi. Non yopajaqsiz, somsa yopajaq bo'lsangiz, chetroqqa chiqarib, yopib yana kirgizib qo'yaverasiz. Ustini bekla, yana avvalgiday narsa. Yo'q, ustini kapaklar ham bor, hammasini kapaklar ham bor. Ko'zdan turan bo'lsa, shu kapakni tursa bo'ldi buni. Bu mazaki bas yerlar uchun chiqqan suvga ta'sir etmaydi, yog'ish narsa ta'sir etmaydi buni. Ana yurtdoshlar, hammasining maxsus o'zini mazakasidan ham suv o'tmaydi. Kapakni tursa oldi ustida. Ana yurtdoshlar, bu mozaikalarimiz ham suv o'tkazmaydigan. Bu nechalik ekan aka? Bu ham 60lik. Ha, Bunda bu ham shu 60lik. 4 ham 60lik bir razmerda. Bular bo'ladi. hammasi 60lik. 60lik. 3 razmerda bo'ladi. Ko'p nalar 90lik desa, 90lik emas olib beramiz. Zakazga qarab ulli bo'ladi. Ulliroq 1 metr bo'ladi. desa 1 metr ham. Kulol tandirlarimiz ham bor. Hozir bu xumuza boramiz. Bu andan bir qator tandir sanatchilarini kuzatib o'tamiz. Non uchun ham bor, 1 o'llik, 1 metrlik tandirlar. Olib borib bularni hammasini ustalab ketib beramiz. Ha, pastroq ham qilib beraverasiz. Ava, aytgan Pastroq, ava. balandroq qilib. Kimani desa aytgan razmerinde yeninden cho'zdim, bo'yindan cho'zdim farqi yo'q. Yasab Ana beramiz yurtdoshlar, hammasini. Ko'rib turganlaringizdek 60lik tandir hammasi zakaz bo'yicha ishlab beraveradi. Ana shu ko'rib turgan rapidalarimiz, badyalarimiz, somsa kasa deyman. Ava. Somsa kasa buni ko'za deyman. Ko'za bu. Tuncha Ko'zalarimiz sho'rvadan. Ava, sho'rvaga ana shu narsalarimiz hammasi qo'shib beradi. Buning baholarini aytsak axir. Baholarini. Yo'q, 60likdan bahoni aytmoqmiz. 60liklar 1,5 milliondan bo'la. 1,5 milliondan. 1,5 milliondan, ha, telefon orqali yana Endi qara, kelishaveramiz. Abror aka, bu hammasining narx-navosi bilan tanishdik. Endi buni aytilgan baholardan qaytiladimi? Qaytiladi. Aytilgan bahosi tay yo'q-ku, kelishamiz telefonda Ha, bor. kelishiladi. Ava. Ana yurtdoshlar, bemalol ustida gaplashaverasizlar. Zakaz bersangizlar ham bo'ladi. Aytasizlar 60lik, 70lik и 80lik. 80lik. 90liklarimiz ham bor. Uni 90liklar. Zakaz orqali yasaladi. Zakazga qarab. 90lik kerak desa 90lik. 90liklarni основной nelarga olib turibdi 90liklarni? Bundan xonalara, kichikroq nanxalara, nelara alınadi u. U desa u ham olaveramiz. Yani ulluroq xo'jaliklar bo'ladi-ku baribir. Ko'plik olib yashaydi ular. Endi bu kichkina ketadi desan, ulludan ham beramiz yasab ularni. Endi Abror aka, yana bir savol tug'iladi-da. Ko'p odam aytadi, buning tiyi qanday bo'ladi, asti. Ertang cho'q bo'lib pastdan turib, masalan, o'yilib qolmayman, tushib qolmayman. Yo'q, mana T profildan keyin armatur chatilib, üstünden kalın lis taş alıp üstünden yana 15 santim samallar urilgan mana. Bu samallardan ötüb bu kalın lisdən ötüb döşülüb qalmaydı bu tandırın. Döşülüb qalmaydı. Bu yerine garantiya. Aytdım 1 yil tandıra garantiyani Ana işlətib yurtdoshlar. görüb aytaveradilar. Bir yil mobaynida hamma tandirimizga garantiya bor yurtdoshlar. Xudo xolasa bir qator yaqqanni zakaz berib ko'raverasizlar yurtdoshlar. Bo'lmasa arg'i videolarni ham olaveramiz-ku. Ava. Qurilish joylari kelib turibdi mana. Ana shu uzatasizlar ekanda buni, ha? Ava tandır üçünə bina ikinci paxsası minib turibdi mana hazır. Üçünə 3 paxsa bo'ladi bu tandır. Ana keyin ağzı börək qoyuladı. Yəni köp adam buna evdən stik verdi. Bu tandırın yəni 3 paxsa bolandan keyin yəni məzi stik verdi. Lekin heç etməydi o. Ana kalın Mahmutlar özü ustanı özü danışdıra verdi ana. Şunu özü açsanız 42 tandırçı. Assalomu alaykum usta aka, yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshimisizlar? Harman. Keldingizdan bor. Xudoga shukur. G'ayrat solvotirsiz-ku. Ana shu biriktirar ekanda buni. Bundan keyin hali buni xudo xolasa asli nasi bor buni. To'qma quriladi bunga. To'qma quriladi. Ava. Chappatda zichlashtiriladi bu loy. Preslanadi. Bu tandırlarimiz 120lik nonboyxonani tandırlari, bu ikkisi ham xudo xolasa Xazaris tandırlari. Xazarisga boradigan tandırlar. Zakaz berilib turgan. Zakaz berilib turgan zakaz asosida solinadi. Katta razmerdagi tandirimizdan bu nonboyxonalarniki bu. Xalanın razmerdən xana mı, xocalıqa mı, aytsalayın aparıb ustanovkası həmmə nərsəsi bilan gəlişib ətib berilədi. Ana yurtdoshlar. Xohlasalar buni xumuzdan pishirib beramiz. Xumuzda. Buni ham gotovoy qilib. Gotovoy bo'ladi. 3 kunlab, 4 kunlab yog'ish kerakmidi? Bir o'tak o'tirmaydilar. Bo'lgan ustoncha qilinadi. Ana. Agar quruvchilardan bor, qurib berishdan bo'ladi bu. Quruvchilar ham bor. Tandir oladigan odamni olib borib ustoncha qilib berish dastavkalari shundaylar ichida bo'ladi. Bесплатный Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab bесплатный bo'ladi. Tandirlar sifatına garantiya beramiz hammasini. Ana do'stlar, ko'rganlaringizdek, tandirlarimizni ana shu yerda uzatib, chiroyli qilib, ana ko'rib turgan xohlagan razmeringizdan bor. Xohlasangiz mozaikalar nelar qistirib gotovoy qilib beradi, xohlasangiz o'zingizni qadimgi tandirlarimizni ham zakaz berishingiz mumkin. Bularimiz ko'rib turganingizdek katta tandir ekan. Qo'muzimiz bu. Bir tomon. Uchida tandir giradi. 1200 gradusda pishadi tandir. Bir sotka gaz yanadi tandira. Qapaqi beklanadi. Keyin yana soğuş uchun ham bir sotka qapaqini açık qo'yamiz bu tandirni olish uchun. Tandir ana garantiya olib pishib chiqadi. Xohlagan tandirni xohlagan razmer nonchalar uchun ham pishirib beramiz. Qo'zg'alaqlar ham pishgan tandir. Yine pishgan tandirni sizlarga ko'rsataman xom tandir bilan farqini. Pishgan tandir shunday bo'ladi, bu yana. Ses chiqadi resmi. Bu adiyadin bo'ladi, bu adiyadin. Ömrü uzaq bo'ladi. Qo'zg'alaqlar uchun ham, nonxonalar uchun ham 2-3 yil bu ot yakib o'tirmaydi. Aha. Olib boradi, kerishni uramizdan g'ari ustanovkasini aytib beramiz, ertangi kuni nonni yopib ketaveradilar. Ana yurtdoshlar, xudo xohlasa Abror akamizning aytib o'tganlariday hammasining narx-navolarini hammasini aytib o'tildi. Xudo xohlasa raqamlarini video ostidan qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dastavkalari hammasi ichida bo'ladi yurtdoshlar. Viloyatlarga salgina ustida pul qo'shiladi. Bo'lmasa videolarimizga like bosib, kommentariya yozib, o'z fikrlaringizni yozaverasizlar. Lokatsiyalarni kommentariyasiga tushsangizlar qo'yib qo'yamiz. Bo'lmasa bemalol tashrif buyuraverasizlar. Instagram kanallaridan bor ekan, akamizning Instagram kanallaridan o'tib obuna bo'lib qo'ysangizlar, ish jarayonlari hammasini ko'rsatib o'tgan ekan. Zakaz tandirlar edi. Instagram zakaz tandirlar deb yozsangizlar chiqadi yurtdoshlar. Bo'lmasa sog' salomat bo'ling. Yaxshi kunlaringizda xizmatdamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar.